Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Ishlaringiz zo'rmi? Xo'p do'stlar, bugun videoga, YouTube videoga reaksiya qilamiz. Quvlamachoq videosiga. Unda bo'lmasa ketdik. Videoga like bosinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Unda bo'lmasa ketdik do'stlar. Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar Baburello YouTube kanalida va bugun katta masshtabli video olamiz, chunki bu qo'llamachoq videosi bo'ladi. Va mana mehmonlarimiz! Ancha ko'paydi. Man o'ylayman, bolalik paytida har bitta odam qulamacha o'ynagan. Shuning uchun berishim 204 million sherigim Omonxon! qo'llamayman. Mani sherigim Omonxon! Demak, Omonxon bilan birga qo'ydik. Omonni vesi og'ir, ulomaydi. Yes! Yes! Va, конечно, bu videoda prizovoy fond bo'ladi. Qani bo'lmasam desam. Nechi pul? Shuncha miqdor obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Do'stlar, biza bolalarga 2 minut beramiz. Undan keyin бегите, бегите. 1 2 3 ketdi. Бегите, бегите. Etgan ko'p. Bundoq yeb ketishga ko'p Mani ko'radi. Erkak kishi qochmaydi. 1,5 minut, 1,5 minut. Erkak kishi qochmaydi. Ham yopiq-ku. Blin, qayerga yugurasam bo'lar ekan. Идите, идите, сделайте мне, пожалуйста. Keladi, yu sirpanib tushib ketaman. Fig ushlayman. Sizga o'tiring, брат. Solab tushib ketay. Ты сейчас катишься? А? Нет. Я когда побегу. Ketdimi, ketdimi? Нам удобно. Oylar, брат, hozir bizni kesib oldi. Balolarni tayyor turib hammamiz tushamiz. 2-3 kishi tushsa, suhbat qilmay qoladi. 20 sekund. 10 9 8 7 6 4 5 qolib ketdi. 4 o'zi. 3 2 1. O'yin boshlandi. Az kimdir topamiz. Сейчас будет скользкий будет сейчас. Omon chiqib yo'la. Ne Zafar ishonani. Bolani gorkadan tushganini ko'rib, yonida gorkada Gambit o'tirganini ko'rmasdan yonidan o'tib ketdim. Прикиньте. Я еще здесь, они не заметили меня. Ko'rmay qoldi mani. Yaxshi, okey, o'tiraveraman shu yerda necha. Endi Omonxon придет, keyin sekin pastga. Qanday qilib Boburni ko'rdim tushib ketganini. Men, короче, Shohrux AC'ni tutib oldim. AC? Uzr. CV. To'xtang, sizda дыхалка yaxshimi yo'qmi? Ебать как. Paketimda 7 ta oq shar bor va ularning ichida 3 tasi qora rangli. Agar tutilgan ishtirokchi oq sharni olib chiqsa, o'yinni tark etadi. Agar qorani olib chiqsa esa, bizaga qo'shilib, qolganlarni quvlashni boshlaydi va har bitta tutilgan ishtirokchi uchun 100 ming so'mdan beraman. Qora bo'lsa, biza bilan qo'ylaysiz 3 bo'lib. Давай. Qaramang. Oq bo'lsa-chi? Tushdimi? Yutqizdingiz. Voy oy oy. Endi brat siz dam olib o'tiravering. Давайте, let's go. Rahmat. To'g'risini aytsam, 1 soat oldin osh yedim. Mountgacha ko'tarildi. Tepaga chiqdim, bo'ldi уже. Anaqam kayfiyatim ham qolmadi, toqatim ham qolmadi. Yosh blogerlar, yangi chiqqan blogerlar yutishsin, maza qilishsin. Давайте. Bu yerda esa Omonxon Ahrorning yonidan ko'rmasdan o'tib ketgan edi. Oldimda Omonxon ketdi. O'ldik biza, bo'ldi. Lan necha uchyapsiz? Kimdir bormi? Kimdir ko'rdim. Всё! Ikkita Всё, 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 tutinglar. Bo'ldi. Ikkita ishtirokchi tutildi o'sha. Qani oxirgi komment? Xullas, yugurib eshitib o'tirdim, kimdir orqamdan yuguryapti, lekin Omonxon deb o'ylagandim. Afsuski, yutqazdim. А так bilganda yugurardim. Yana bitta bor. Xullas, jigarlar, man прям qochishga harakat qilib, уже imkon yo'ligini bildim-da. Tap dumalab qo'ya qoldim. Mana shu odammidi, mani tutib oldi. Birinchi bu mani tutib oldi. Короче, горка da 3 kishimizda, ikki kishi Jeko tushib ketdilar, и bular ham tushib ketdilar. Man endi tushayotganimda shundoq tutdi, omon. Qayerdan keldi bu bola? Tutildi. Suzib ketaman endi. To'g'risi aytaymi? TVga chiqmoqchi edim, Bobur deb o'yladim, oq futbolkali bolani ko'rib, orqamda Omonxon kelib qoldi. Do'stlar, kimdir bilmasa, bu kim bola? Bu meni obunachim. Sizlar meni videomda ishtirok qilish uchun Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana bu yerda QR bor. O'tib bosinglar. Qaranglar, bitta-bittadan olib chiqasiz. Agar qora шарик bo'lsa, biza bilan tutasizlar. Har bitta tutgan bolaga 100 ming so'mdan beradi. Давай. Har bitta. Ради денег друзья продам. Qaramasdan, qaramasdan, bittasi birinchisi. Давай. O'xshamadi, Zafar yutqizdi. Oy oy oy. Oy oy oy. Qora golmi? Bu bolalardan hech kim yutmadi, biza дальше ketdik. Yo'q, bekingan paytimda kimdir tepadan safarib tushib kelsa borku, mani ham saboy qilib olib chiqib ketadi. Taqiqlangan joyga o'tib ketibman bilmasdan. Hozir nafasim tiqilib qoldi, voy. Voy, juda zo'r. Kelmayapti hech kim, hech kim kelmayapti. Брат, charchadilar. Ye? Voy. Uchta круг qilaman. Вообще. Просто. Voy. Yo'q. Yo'q. Shu joyda Javohirni izidan qo'layotganimda, прям ungacha 3 metr qolganda batutda man yiqilib tushdim va u mendan qochib ketdi. Yutadi deb o'ylaysizmi? Bola. Futbolga 10 yil borganim sezildi. Kayfim kimdir tutoldi. Qorasini olib chiqsangiz, men bilan qo'yildingiz. Har bitta tutgan bolaga 100 ming beraman. Voy! Okey, брат, omad. Hozir man, bilsanglar agar, 3 marta круг qildim mana bu yerda. Pastga tushganimdan keyin ozgina dam olib oladigan aprel ushlab oldi. Dam olmaganimda, manimcha, yutardim. Lekin ancha qarab qolma. Lekin чётко yugurib qo'ydim, ishoninglar. Javob тоже остался, да, наверное? Да. И они спускаются. Jigarlar, cho'tam. Boburchik hozir oldindan o'tib ketdi, Omonxon pastga o'tib ketdi, hech kim ko'rgani yo'q. Manimcha, sekin уже chiqsak bo'ladi tepaga. Va nihoyat Ahror мужик bo'lib bekinishni to'xtatgandan keyin Omonxon Javohir Groupni zinada ko'rib qoldi va uni izidan quvlab tutib oldi. Shunaqa qilib Javohir Group ham tutildi. Yugurmagan odam bo'lsa-chi, qiynalar ekan haqiqatda hozir. Дыхалка o'tirib qoldi. Ovqat ham yeganman, ko'nglim ham aynib ketdi, shunga yutqaza qoldim. Voy, бля! Voy, бля! Стоп! Beshinchi odam tutildi shu. Короче, do'stlar, Ahror chiqib ketdi. Давайте просто на лаке bitta olib chiqingchi. Qora шарик. Olib chiqing. Wow, hech nima yutmadingiz. Biza ketdik дальше. Xullas, do'stlar, yana yutqizib qo'ydim. И yana 3-o'rinni oldim. Bilmayman. Menimcha, o'ylashim bo'yicha o'zi omadsiz bolaman, lekin Keyingi o'yinlarda yutishga harakat qilaman. В любом случае, lekin уже настроение sal уже yo'q. Yutdingiz. Yutdingiz. Yutdim. Kim yutdi? Manmi? Serios. Rahmat, obunachilar. Xursand. Короче, do'stlar, shunaqa gap va biz hozir finalga o'tamiz O'tda Javohir bilan Gambit. Let's go. Do'stlar, shu joyda Sky Parkka rahmat aytib qo'yishim kerak. Do'stlar, o'zlaringiz ko'ryapsizlar, biz mazza qilib Sky Park attraksiyadan tarzankada necha yosh bo'lsa esa va bonusli do'stlar, Baburello promokod bilan 10 ta odam bilan kelsanglar 30% chegirma bo'ladi. Va qaysi odamni kommentariy yozing. Hozir qoidalarni tushuntirib beraman do'stlar. Bunaqa hali bo'lmagan, мне кажется, final, grand final bo'ladi. Chunki hozir qoidalarni tushuntirib beraman do'stlar. Finalni qoidalari: ikkita ishtirokchiga 3 minut beriladi. Shu vaqtning ichida ular koptoni bir-biriga tekkizib yerga qo'yib ketishilar kerak va 3 minut tugaganda kimni qo'lida kopton yo'q bo'lsa, shu yutadi. Hozir o'zlaringiz hammasini ko'rib tushunasizlar. Do'stlar, biza grand finalni boshlaymiz. Qoidalar tushunarlimi? Да. Все, domlaningiz o'ynaysiz, kim birinchi boshida o'ynaydi? Voy, Oyog'ingiz tagidan uchqun chiqadi, yo'q. Oy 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 oy. Bitta do'stlar, bitta. 3 minut. Deganda To'xtang, to'xtang, to'xtang. 3 minut. Hop, Okey. Boshlayapsiz? 1 2 3. Don. Короче, пока нет знака. Okey. Don, ziki. Oy oy oy. O'yin boshlandi. Go! 3 minut. 3 minut. Endi o'ynaydigan maydonni cho'tki qilib bolalarga ko'rsatib, grand finalni realni boshlaymiz. Sizlar esa hozirgina kommentariyaga tushib yozib qo'yinglar. Sizlarning fikringiz bo'yicha kim g'olib bo'ladi? Gambitmi yoki Javohmi? Biz esa grand finalni boshladik. O'yin boshlanyapti. 1 2 3. 1 2 3. Беги, беги, беги. Oy oy oy. Juda kuchli taktika qildi. Mumkinmidi? Брат, вот так можно, я показал. Ay. Javobga mana taktika aytdim do'stlar. 1 minut kutadi, vaqt 30 sekund qolganda уже o'yin boshlab tugatib yuboradi. Kuch ishlatishdan ma'no yo'q. Aql ishlatish kerak. Да. Do'stlar, biza 40 sekund qoldi, 45 sekund, 10 sekunddan keyin boshlaysiz. Go. Kutyapmiz, kutyapmiz, kutyapmiz. Ha, taniysiz? Sekund 30. Yo'q, tezlash. 24, Qiyin, o yutishim qiyin. Ulgurolmay. Ye. Ulgurdi. 3 2 1 Gambit chempion! Gambit, Gambit. Gambit, Gambit. Shunaqa qilib do'stlar tugatamiz. Video yoqqan bo'lsa, videoga bittagina like tugmasini bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Men uchun juda ham katta motivatsiya. Albatta, profilimda yanada qiziqarli va foydali videolar bor. Kulgili videolar bor, foydali videolar bor, har xil turdagi videolar bor. Albatta, kayfiyatinglarni ham ko'taramiz. Nima deydi? Sizlarga manfaat ham olib kelamiz. Har xil ko'rsanglar, Python dasturlashida juda ham foydali dasturlar qilganmiz. O'sha dasturlarni bemalol sizlar ham ko'rib, o'rganib, biz obzor qilganmiz. Uni yasalgan kodlarni Telegram kanalimga tashlab qo'yganman. Gapni qisqartiramiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammalaring kayfiyatlaring ko'tarilgan bo'lsa juda ham xursandman. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar do'stlar.